Ertangi kuningizni tasavvur qila olasizmi? Maqsadingiz aniqmi? Kelajagingizga sarmoya kiritishni istaysizmi? Daromad topishning ishonchli qonuniy yo'lidan xabardormisiz? Topgan pulingizni hali ham yostiq ostida yoki shkafingizda saqlayapsizmi? Siz mulkdor, sarmoyador bo'lishingiz mumkin. Aksiyalardan xarid qiling va daromadingizni ko'paytiring. Xalqchil IPO orqali siz yurtimizning yirik kompaniyalarining aksiyadoriga aylanishingiz mumkin. Ha, tavakkalchilik bo'ladi. Yurtimiz kompaniya aksiyalarini sotib oling va sarmoyadorga aylaning. Daromadingizni oshiring. Ishoning, harakatni boshlang. Biz sizni qo'llab-quvvatlaymiz. Xalqchil IPO, kelajakka sarmoya kiriting.